Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لرى قرآن كريم طالب لرى. وكان صحبت مزدى قرآن كريم جبالق بولغن إن مهم مثلا. istioza va basmala mavzusini o'rgangan edik. Umid qilamizki, istiozani a'udhu billahi minash shaytonir rojim iborasi va basmala bismillahir rohmanir rohim iborasini jumlalarini yaxshi o'zlashtirdingiz. Shu o'rinda men alohida bir ta'kidlab o'tmoqchiman. Har gal berilgan vazifani, har galgi o'tilgan mashg'ulotlarni o'z o'rnida mashqini qilib, o'zlashtirib borilsa, ana shunda maqsadga muvofiq bo'ladi. Va keyingi suhbatlarda o'z-o'zidan oldingi gaplar hammasi ham takrorlanavermaydi, balki ana o'sha asosda suhbat davom etadi, dars davom etadi. Shuning uchun har bir o'tilgan, o'rgandilgan oyati karimalarni o'z vaqtida, mana shu ikki suhbat o'rtasida, ikki dars o'rtasida o'zlashtirib borishga harakat qilish lozim. Inshaalloh keyingi darslarda savollar ham qo'yishga harakat qilamiz. Ana o'sha savollarni hech bo'lmasa o'zimizga berib, savollarga javoblarni aniqlab borishimiz lozim. Bugun inshaalloh Fotiha surasini o'rganmoqchimiz. Fotiha surasini o'rganishdan oldin Qur'oni Karimga oid eng ko'p ishlaydigan ikki istiloh oyat va sura tushunchalari haqida qisqacha izoh bermoqchiman. Oyat so'zi arab tilida bir necha ma'nolarni anglatadi. Qur'oni Karimda ana o'sha ma'nolarning aksari iste'mol qilib ishlatilgan. Birinchisi mo'jiza ma'nosi. Qur'onda juda ko'p joylarda oyat so'zi mo'jiza ma'nosida keladi. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, sal bani isroila kam ataynahum min ayatin bayyina. Bani isroildan so'ragin, biz ularga qanchadan qancha oyat, ochiq oydin oyatlar, ya'ni mo'jizalar berganmiz. Ikkinchi ma'nosi, oyatning ikkinchi ma'nosi belgi ma'nosini anglatadi. Biror narsani belgisini ham arab tilida oyat deydi. Bu ham Qur'oni Karimda ishlatilgan inna ayata mulkihi an yatiyakum at-tabut. Ana o'sha Talutning podshohligini alomatidan biri. Ana uning mulkida, demak, tobut bo'ladi deyilgan. Uchinchi ma'no ibrat ma'nosi. Alloh subhanahu va taolo juda ko'p oyatlarda inna fi zalika la aya inna fi zalika la ayatin li qaumin yatafakkarun li qaumin yaqilun deb aytadi. Ya'ni mana shu oyat, mana shu so'zlarda, mana shu hodisada yoki mana shu oyatlarda, mana shu ma'nolarda tafakkur qiladigan, aql yuritadigan kishilar uchun oyatlar, ya'ni belgilar, ibratlar, alomatlar bor. Oyat so'zi ajoyib ish ma'nosida ham keladi. va ja'alna ibn maryama va ummuhu ayatan degan oyatda ajoyib bir ish. Biz Maryam va uning o'g'lini ajoyib bir ish, ajoyib bir hodisa qildik degan tafsirda mana shu yerda oyat so'zi ajoyib bir g'ayri tabiiy holat, g'ayri tabiiy ish degan ma'noda kelgan. 5-inchisi oyat burhon, dalil degan ma'noda ham keladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda va min ayatihi deb bir qancha oyatlarda o'zining mo'jizalarini aytgan. Ana o'sha bu Allohning oyatlaridandir. Masalan, insonni sizlardan juftlaringizni o'zingizdan yaratishi, sizlarning tillaringizni har xil qilib qo'ygani,
langlaringizni har xil qilgani, kunduzlari ishlab kechalari dam oladigan bo'lganingiz, bular oyat Allohning oyatlaridan, ya'ni Allohning birligiga, borligiga dalolat qiladigan hujjatlardan sanaladi deb keladi. Mana shu oyatlarda oyat so'zi hujjat, dalil, burhon ma'nosida ishlatilgan. Arablarda oyat deb jamoani ham aytilar ekan. Bu ma'noda Qur'oni Karimda biror oyat kelganini bilmaymiz. Bu ham demak iste'molda bor. 7-chi oyat so'zining 7-chi ma'nosi bu Qur'oni Karimning oyati ma'nosida ishlatiladi. Ulamolarning istilohida siz bilan biz tushunadigan ma'no ham mana shu. Oyat deganda Qur'on surasiga kirgan boshlanishi va tugashi belgili so'zlar toifasi tushuniladi. Demak, oyat deganda ma'lum bir boshlanishi va tugashi bor bir necha so'zlardan iborat Qur'oni Karimning bir qismi bu oyat deyiladi. Qur'on Karimning har bir oyatida yuqorida oyat so'zining lug'aviy ma'nolari dalolat qilgan ma'no mazmunlar ham mujassam. Ya'ni Allohning kalomi, Qur'oni Karim oyatlari mo'jizadir. Ajoyib bir g'ayritabiiy, ya'ni insonning qo'lidan kelmaydigan holatlar, ma'nolardir. Ana shunday hodisadir. Oyatlar Allohning borligi, birligiga dalolat qiluvchi mo'jizadir. Mana shu ma'nolar Qur'on oyatlarida o'z ifodasini topgan. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo bu oyatlarni, ya'ni Qur'oni Karimning so'zlaridan ma'lum bir toifasidan iborat qismini oyat deb atashni joriy qilganki, unda oyat so'zining lug'aviy ma'nosi dalolat qilgan, yuqorida zikr qilgan va biz tushunmagan yana ko'plab ma'nolar ifoda topadi. Qur'oni Karimning oyatlari vahiy orqali ta'lim berilgan. Rasul akram alayhissalotu vassalom oyatlarini vaqf qilib, to'xtash bilan ta'lim berganlar. Masalan, suralarda ma'lum bir so'zlarda vaqf qilib, to'xtab o'qiganlar. Mana shundan sahobalar bu yerda oyat borligini tushunib, mana shundan oyatlarni adadini aniqlashgan. Oyatlarning adadida ayrim suralarda juz'iy xilof bor. Bu ularning bor yo'qligida emas, balki bitta oyatmi, ikkita oyatmi? Mana shu mana shuncha qism. Masalan aytaylik, xolidina fiha abada. Tavba surasida keladi, oyatni boshimi yoki oyatni o'rtasimi, oldingi oyatning davomimi? Mana shu joyda Rasul akram alayhissalotu vasallam ba'zan to'xtab o'qiganlarini eshitgan sahobalar bu yerda oyat bor deb o'rganishgan. Ba'zan mana shunday joylarda vasl qilib qo'shib o'qish ham joizligini ta'lim berish uchun Rasul akram alayhissalotu vasallam gohida o'sha oyatni qo'shib o'qiganlar. Mana shuni bunisini eshitib oldingisidan bexabar sahobalar mana shu ikkinchisiga ko'ra bu ikki oyatni bir oyat deb o'rganib, bir oyat deb talqin qilishgan. Mana shunga o'xshash jihatlarda demak oyatlarning adadida sahobalar o'rtasida, undan keyingi ulamolar o'rtasida juz'iy adadda xolos farq bor. Qur'on Karimdagi eng qisqa oyat Yasin oyati hisoblanadi. Bu mashhur rivoyatlarga ko'ra ayrim sahobalar Sod so'zini ham Sod oyatni Sod mana sura Sodning birinchi harfini ham demak alohida oyat deb sanashgan. Yuqorida aytgan ma'noda yuqorida aytilgan demak holatdan kelib chiqib ba'zi sahobalar Sodni alohida oyat deyilsa deb aytgan bo'lsa, ba'zilar uni oyatning boshi, keyingi oyatning davomi Qur'oni zikr jumlasi hisoblanadi. Ikkalasi bir oyat bo'ladi deydi. Demak, ularning talqiniga ko'ra Sodni alohida oyat deb bilganlar talqiniga ko'ra eng qisqa oyat mana shu Sod oyati hisoblanadi. Qur'oni Karimdagi eng uzun oyat Baqara surasida keladi, 282-chi oyat. Bu oyat qarz masalasiga oid bo'lgani uchun Ayatud Dayn qarz oyati deb ataladi. Bu oyat hozirgi biz bilgan mushafda bir sahifaga to'lgan.
Demek ayetlerinin meselesi mana şunday. Endi surenin tarifiga ötemiz. Sure sözü aslında qurğan degen manani anglatadi. Bir neçe ayetini öz içige olgan qurğan bo'lgani uchun sureler mana shu nomni olgan. Sure deb atalgan. Surelerinin başlanışı ham, tüganlanışı ham vahiy asosida ma'lum bo'lgan. Rasul akram alayhissalatu vesselamga qachon basmala bilan vahiy nozil bo'lsa, buni mana shu basmala bilan o'rgatardilar va bu suraning boshlanishi ekanini alomati hisoblanardi. Ana shundan sura boshlanar edi. Suralar siz bilan biz hozir mushafda ko'rib turganimizdek bir xil tartibda nozil bo'lmagan, balki bir necha sura birdan boshlanib, asta-asta oyatlari to'lib borgan. Ba'zi suralar butun nozil bo'lgan, ba'zi suralar bo'lak-bo'lak, oyat-oyat bo'lib nozil bo'lgan. Masalan, Ma'un surasi, inshaalloh keyingi suhbatlarda o'rganamiz. Araytallazi yukazibu biddin surasini ulamolar yarmi Makkada, yarmi Madinada nozil bo'lgan deb aytishadi. Mana shunga o'xshash suralar bir boshlanib, bir necha sura davom etavergan. Rasul akram alayhisolatu vasallamga vahiy farishtasi nozil bo'lgan oyatni qaysi surada, qaysi oyatdan keyin qo'yilishini aytib ketgan. O'rgatgan Rasul akram alayhisolatu vasallam buni sahobalarga aytganlar va mana shu zayilda suralar to'lib borgan. Qur'oni Karimda 114 ta sura bor. U 114 ta suraning eng kichigi Kavsar surasi, eng kattasi Baqara surasi hisoblanadi. Eng kichik sura demak 3 oyatdan iborat, eng katta sura Baqara surasi 286 oyatdan iborat. Demak, Qur'oni Karim suralari 114 ta sura, bunda xilof yo'q. Lekin oyatlarning adadlarida o'sha sahobalarning davridan boshlab qiroat imomlari nazdida ayrim suralarda oyatlarning adadida juz'iy farq bor. Bu farqlar yana qaytarib aytamiz, oyatlarning bor yo'qligida emas, oyat bor. Lekin shu bitta oyatmi, shu ikkita oyatmi? Ana o'shandan kelib chiqib masalan aytaylik, yana boshqa voqea surasida 4-5 oyatda mana shunday xilofli o'rin bor. Masalan, la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ikkalasi bu bir oyatmi, ikki oyatmi? Ba'zi sahobalardan la majmu'un oyati alohida oyat, ila miqati yawmin ma'lum alohida oyat deya naql qilingan. Ba'zi sahobalar bularni buni ikkalasini bitta qilib sanagan. Ana o'shandan oyatlarning adadida farq kelib chiqqan. Oyatlarning adadi ko'pchilik e'tirofiga ko'ra Hazrati Ali roziyallohu anhu ning so'zlariga ko'ra aniqrog'i va boshqa bu boshqa sahobalar ham bor, u kishiga ham fikr bo'lgan, hozirgi Madina mushafidagi adad 6236 oyatdan iborat Qur'oni Karim oyatlari. Qur'oni Karim Rasul akram alayhisolatu vasallamning davrlarida siz bilan biz bilgan 30 juz tarzida taqsimlanmagan edi. Qur'on faqat suralarga taqsimlangan edi. Bu 30 juzga, 30 pora Qur'onga taqsimlanishi esa sahobalar va ulardan keyingi davrlarda shakllangan. Bu narsa Rasul akram alayhisolatu vasallamning sahobalarining ko'pchiligiga, ummataniga bir oyda bir xatm qilishni tavsiya qilganlaridan kelib chiqqan. Va bir oyda bir xatm qilish ko'pchilik sahobalarning, ko'pchilik musulmonlarning odati bo'lganidan Qur'oni Karimni 30 kunga taqsimlanganda 30 juzga bo'lingan, mana shundan 30 pora tushunchasi kelib chiqqan. Jamalul Qurra va Kamalul Iqro kitobida muallif rahmatullohi alayh Qur'oni Karim 3 tadan tortib 360 ta taqsim bo'lakkacha taqsimlanganini aytadi. Shulardan eng mashhuri va eng ko'pchilikka qulay bo'lgani 30 juzga bo'lish bo'lgani uchun mana shu Qur'oni Karimni mushaflarda ana shu 30 juzga bo'lib taqsimlab berish keng yoyilgan. Suralarning tartibi vahiyda boshqacha bo'lish bilan birga biz bilgan mushafdagi tartibi Qur'oni Karimdagi to'g'ri biz bilgan tartib bu ham vahiy asosida bo'lgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam har bir surani qaysi suradan keyin qo'yilishini o'rgatib borganlar va xatm qilganlarida, sahobalarga namozlarda o'qib berganlarida tartibi bilan o'qib berganlar. Mana shundan sahobalar suralarning tartibini ham Rasul akram alayhisolatu vasallamdan o'rganganlar. Bu borada rivoyatlar bor. Hazrat Usmon roziyallohu anhu va ba'zi sahobalarga savol berishgan.
nega masalan Fotiha birinchi, kichkina sura, keyin Baqara katta sura, qanday bu katta kichik bo'lmaydimi suralar tartibi deganda, biz Rasul akram alayhisolatu vasallamdan shunday o'rganganmiz, Lavhul Mahfuzda shunday yozilgan deb javob berishgan. Endi Fotiha surasini o'rganishga o'tsak. Fotiha surasining nomi bir necha ismlari bor. Bu nomlar ayrimlari Qur'oni Karimda kelgan. Birinchisi mana birinchi nomi Fatihatul Kitob, ya'ni hadislarda kelgan, uzr. Fotiha surasining bir nechta nomi hadislarda kelgan. Masalan, Fotiha ismi Fatihatul Kitob. Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda u zot alayhisolatu vasallam La salata illa bi qira'ati Fatihatil Kitob deb aytganlar. Fotiha kitobining Fotihasi, ya'ni Fotiha surasisiz namoz kamol bo'lmaydi deganlar. Bu sura nega Fotiha deb atalgan deyilsa, chunki Qur'on mana shu sura bilan boshlanadi. Hozir Lavhul Mahfuzdagi tartibda ham, bizning qo'limizdagi tartibda ham mushaf ochganimizda birinchi sura Fotiha bilan boshlangani uchun bu kitob, bu sura kitobni ochguvchi, ya'ni mushafni, Qur'onni ochqichi deb atalgan. Ikkinchi nomi Qur'oni Karimda kelgan nomi surai Fotihani As-Sab'ul Mathani, ya'ni takrorlanuvchi yettilik degan nom. Buni Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo o'zi aytgan: "Va laqad aytaynaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim." Ey Muhammad alayhissalom, biz senga Sab'ul Masani, ya'ni yetti takrorlanuvchi yettilik va buyuk Qur'onni berdik deb marhamat qilgan. Rasul akram alayhissalotu vasallam ushbu oyatni tafsir qilganlar, bu oyat aynan Fotiha surasi nazar, bu oyatda aynan Fotiha surasi nazarda tutilganini Abu Sa'id ibn Muallaga aytganlar. Inshaalloh bu hadisni kelgusida o'rganamiz. Suraning yana bir nomi Ummul Qur'on, Ummul Kitob. Ummul Qur'an, ya'ni Qur'onning onasi, Ummul Kitob, kitob, ya'ni u ham shu ma'noda kitobning onasi. Nega kitobning onasi deyildi desa, birinchidan sura Qur'on mana shu sura bilan boshlanyapti, shu bilan birga bu sura Qur'oni Karim ma'nolarini umumiy ravishda o'zida mujassam etgani e'tiboridan, ma'nolari o'ta buyukligidan Qur'onning onasi, kitobning onasi deb nomlangan. Qur'oni azim degan nom, Al-Qur'onul Azim, Fotihaning yana bir nomi. Bu nomni yuqoridagi oyatda kelganini aytib o'tdik. Endi suraga fazilatlardan kelib chiqib, ulamolar, sahobai karomlardan yana ko'plab nomlarni zikr qilishgan. Jaloliddin Suyuti Fotihaning 25 ta ismini zikr qilgan ekan, jumladan Suratul Kanz, ya'ni kon sura deb aytgan. Yana Suratul Hamd, mana bizda ham Alhamd surasi deymiz, Hamd surasi deb ham ataladi, chunki bu sura Allohga hamd aytish bilan boshlanadi. Yana hadisda solah, namoz deb ham nomlangan. Rasul akram alayhisolatu vasallam hadisi qudsiyda aytadilarki, Alloh azza va jalla men namozni bandam bilan o'zim o'rtamda taqsimladim deganda, ana o'sha namoz so'zidan murod Fotiha surasi ekanini aytishadi ulamolar. Mana shundan Fotiha namoz degan nomni ham olgan. Nega desa, har namozda bu Fotiha surasi o'qiladi, shuning uchun mana shu nomni olgan deydilar. Fotiha surasi nozil bo'lish tartibiga ko'ra ko'pchilik ulamolarning nazdida, jumladan Badriddin Zarkashiyning ta'kidlashicha 5-chi bo'lib nozil bo'lgan. Birinchi Alaq surasi, keyin Qalam surasi, keyin Muzzammil, so'ng Muddassir surasi 5-chi bo'lib Fotiha surasi nozil bo'lgan deyiladi. Fotiha surasini Makkada ham Madinada ham nozil bo'lganini aytadi ko'pchilik ulamolar. Shuning uchun ham uni takrorlanuvchi deb atalganini yana mana shu so'z bilan ham izohlashadi. Ya'ni Alloh Qur'onda nega takrorlanuvchi dedi Fotihani desa, bu sura 2 martalab nozil bo'ldi. Makkada ham Madinada ham nozil bo'ldi deb tafsir qiladilar. Endi sura Fotihaning fazilatlari haqidagi hadislarni ham eslamoqchi edik. Endi bu hadislarni hozir o'rganishga vaqt sig'dirmaydi. Alloh nasib qilsa, bugun mana sura Fotihaning atroflicha sura Fotihaga doir ayrim ma'lumotlar bilan tez-tez qisqacha bo'lsa-da tanishdik. Endi Fotihani o'rganishga o'tamiz. Alloh nasib qilsa, kelgusi
darsimizda, kelgusi suhbatimizda Fotihaning fazilatiga doir hadislarni ham eslab, inshaalloh Fotiha surasining ikkinchi qismini o'rganamiz. Bugun Fotihaning yarmiga ulgursak kerak. Vaqt e'tiboridan. Xo'p, endi sura Fotihani o'rganishga o'tamiz. Va shu yerda yana bir narsani aytib qo'yamiz. Mana hozir mushafda ko'rib turibsiz, bu mushafda Bismillahirrohmanirrohim ga bir raqam qo'yilgan. Ya'ni birinchi oyat deyilyapti. Ko'pchilik mana shundan savol beradi, mana shundan tashvishga tushadi. Nega bunday? Masalan, biz namozda Fotihani jahriy o'qiganimizda, masalan, Alhamdulillahi robbil alamin deb boshlaymiz-ku, bismilloh birinchi oyat bo'lsa, nega uni ichimizda o'qiymiz degan savol tug'iladi. Shu joyda qisqacha bo'lsa-da, mana shu ilmiy istilohni bilib qo'yishni men lozim deb topyapman, chunki bugungi kunda bu masala o'rtaga chiqdi va mana shu xilofga ilmiy javobni taqozo qilmoqda. Sura Fotihaning birinchi oyati Alhamdulillahi robbil alamin oyatimi yoki Bismillahir rohmanir rohim oyatimi degan savolga sahoba ikromlardan tortib keyingi qiroat ulamolar o'rtasida ikki xil fikr aytilgan. Bir guruh ulamolar, ko'pchilik Alhamdulillahi robbil alamin deb boshlanadi, mana shu birinchi oyat deydi ular. Yana bir guruh ulamolar Bismillahir rohmanir rohim shu Fotihada birinchi oyat, boshqa suralarda emas deydi. Yana ba'zi bir qiroat ulamolari har bir surani birinchi oyatini basmala Bismillahir rohmanir rohim deb talqin qiladi. Bu ham sahobalardan kelgan naqlga ko'ra. Bu juda katta ilm, bu biz qisqacha aytayapmiz yengilgina, lekin bu boblar varaq-varaq izoh qilinadigan ma'lumotlar. Aslida men qisqacha aytaman, mushaflar yozilayotganda, mana Qur'oni Karimning mushaf yozilganda mushaflar qiroat imomlarining yo'nalishlariga ko'ra, ularning tanlovlariga ko'ra yoziladi. Masalan, siz bilan biz o'qiyotgan mushaf imomi Osimning Hafs degan shogirdlari rivoyat qilgan rivoyatga ko'ra yozilgan. Qiroatga ko'ra yozilyaptimi? Demak, o'sha qiroat imomi basmalani Fotihani birinchi oyati deb qabul qilganmi? Yoki mustaqil oyat u Fotihaning birinchi oyati Alhamdulillahi robbil alamin oyati deb talqin qilganmi? Mana shu savoldan kelib chiqib, mushafda bu raqam o'zgaradi. Bizning yurtimizda yoyilgan Hafsning Osimdan qilgan rivoyatida, ya'ni Osimning qiroatida basmala Fotihaning birinchi oyati hisoblanadi. Shuning uchun mushafda u Fotihaning birinchi oyati sifatida yozilgan. Alhamdulillahi robbil alamin ikkinchi oyati bo'ladi. Shunda suraning mana oxiridagi oyatlar bunda qo'shib bitta oyat hisoblanadi. Mana g'oyril sirotul ladinadan valoddolingacha bir oyat bo'ladi. Agar basmalani biz Fotihaning birinchi oyati emas, mustaqil oyat desak, bunda g'oyril an'amta alayhimda oyat yakunlanadi, g'oyril mag'dubi alayhim valoddolin 7-chi oyat bo'ladi. Fotiha surasi 7 oyat ekanida ixtilof yo'q, lekin o'sha birinchi oyati bilan 7-chi oyat qaysi deganda qiroat imomlari o'rtasida ikki xil yondashuv bor demak. Xo'p, biz qaysi gapni olamiz? Hanafi mazhab ulamolari Fotihaning birinchi oyati Alhamdulillahi robbil alamin deb ittifoq bo'lganlar, basmalani mustaqil oyat deyishgan. Biz nima qilamiz? Hanafi mazhabini ijtihodiga amal qilamizmi? Yoki qiroat imomi bo'lgan Osimning ijtihodiga ergashamizmi? Mana shu joyda Imom Tahonaviyning yechimlari bor. U kishi aytadilarki, namozdan tashqarida qiroat imomiga ergashiladi. Qiroat imomi basmalani birinchi oyat degan bo'lsa, mana shu gap qabul qilinadi. Mushaf yozilayotganda o'sha qiroat imomining qiroatini ifoda qilish uchun yozilyaptimi? Bunda ham basmala o'sha qiroat imomining ijtihodiga ko'ra, demak, yo birinchi oyat yoki mustaqil oyat deb belgilanadi. Lekin namozda har bir mu'min musulmon odam o'zi qabul qilgan, o'zi ergashayotgan fiqhiy mazhabga, ana shu mazhabning ijtihodiga amal qiladi. Binobarin biz namozda basmalani ichimizda o'qiymiz. Rasul akram alayhisolatu vasallamdan sahobalar Ibn Umar roziyallohu anhu ning rivoyatlari bor. Men Rasul akram alayhisolatu vasallamning orqalarida, Abu Bakr Umar roziyallohu anhumlarning orqalarida namoz o'qidim. Hammalari basmalani ichlarida o'qirdi.
va alhamdulillahi robbil alaminni birinchi oyat o'laroq jahriy o'qishardi deb aytganlar. Mana shunga o'xshagan dalillarimiz juda ko'p, lekin qiroat ma'nosida biz qiroat imomining ijtihodiga ergashishga majburmiz. Shu bois hozir qiroat ta'limida biz basmalani Osimning qiroatida, Hafsning rivoyatida basmala Fotihaning birinchi oyati ekanini bilib o'tib ketamiz. Xo'p, basmalani o'tgan suhbatimizda, o'tgan darsimizda o'rgandik. Endi keyingi oyatlarni, ya'ni Fotihaning birinchi oyati desek ham bo'ladi. Agar Hanafiylarning gaplari yo boshqa ko'pchilik ulamolarning gaplariga ko'ra, Ahmad ibn Hanbal, Imom Moliklar ham mana shu gapni qabul qilishgan. Lekin bizni qiroat imomimiz basmalani Fotihaning birinchi oyati degan ekanlar. Demak, ikkinchi oyatdan boshlab o'rganamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالكي مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين ushbu 3 oyatda biz ko'pchilikda sodir bo'ladigan xatolarni ham eslab o'tamiz. Bu bizning ta'lim uslubimizdagi bir ko'pchilikka ma'qul keladigan usul deb o'ylaymiz. Chunki xatoni alohida zikr qilmaguncha ko'p odam fahmlamay qoladi. Shuning uchun ko'pchilikda bizning o'zbek zabon kishilarda sodir bo'ladigan xatolarni qisqacha eslab o'tamiz. Ko'pchilik alhamdu deb boshlaydi. Shu yerda hamza bor. Mana bu yerda mana bu nima ko'rsatiladimi? Mana shuni kattaytirib bersanglar bo'lar ekan, mana shu. Mana shu vasla hamzasi turibdi. Bu yerda demak hamza bor. Bu yerda alhamdu deb emas, balki hamza bilan boshlash kerak. Al. Al. Lamni aytganda an. An burunni ishlatish ko'p uchraydi. An. Unda nunga tortib ketib qoladi. Yo'q. Burun ishlamasligi kerak, burun yo'li tamom bekilishi kerak. Al. Alhamdu. Ko'pchilik hamdagi hani yo x qilib alhamdu deb aytadi. Ko'p odamda biz kuzatganmiz. Yo'inki bir yo'la hoya havas qilib haligi tovush parchasidan chiqadigan hani aytadi alhamdu. Ikkalasi ham xato, balki bu o'rta halqum undoshi o'z o'rnidan chiqishi kerak. Alhamdu alha alhamdu. Hop, ko'pchilik daldagi zammani to'liq aytmaydi. Alhamdi alhamdulillahi ozaki iste'molga o'rganib qo'yamiz. Alhamdulillahi yo'q. Bu Qur'on o'qiganimizda demak tovushlarni to'liq talaffuz qilishimiz kerak. Alhamdu lab cho'chayib zamma to'liq aytilish kerak. Alhamdu. Ammo odamlarda lillahi kalimasini lillahi deb aytish bor. Alhamdulillahi. Bu Qur'on qiroatida durust emas. Bu yerda Alloh kalimasidagi lam kasradan so'ng kelayotgani uchun u lam ingichka bo'ladi va undan keyingi alif ham ingichka aytiladi, a qilib aytiladi, o emas. Alhamdulillahi. Ko'p odam lillahi deydi. Masha hani qattiq qilib oladi. Bu ham xato, e'tibor berish kerak. Bu halqumdan chiqadigan ha. Alhamdulillahi.
Rabbil alam, Rabbil deb aytadi biz omma haqimizda ko'p odamlar Rabb yo'q, ro. Ro fathali kelganda yo'g'on o'qiymiz deganmiz. Robbi, Robbi. Mana shu joyda yana ko'pchilikda uchrayadigan xato kamchiliklardan biri bu bani bani mim aralash qilib aytish. Rommil. Ba'zan ba'zi kishilar shunaqa qilib haligi ohang bermoqchi ham bo'ladi. Rommil yo'q. Ba xolis tiniq ba bo'lish kerak, tiriq jaranglab chiqish kerak. Robbi, Robbi birinchi ba'da ham ana o'sha jarang yo'qolmasligi kerak. Olamin deydi ko'p odam. Robbil olamin. Bu ham Qur'on qiroatida durust emas. Ayindan keyin albatta ayin aytilishi kerak. Avvalo o emas, a. Va undan keyingi alif ingichka. Ha, ingichka. Demak, istifola bilan aytilishi kerak. Robbil alamin. Robbil alamin. Shu alamin va shunga o'xshash o'tgan safar ham aytdim. Alamin va mana ar-rahmanir rahim, yawmiddin kabi burun undoshi bilan tugallangan so'zlardan oldin kelgan maddiya, ya'ni burun bilan aytish holati, g'unnali aytish holati ko'p uchraydi. Masalan, alamin min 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 burun bilan. Bu durust emas. Burunni bekitsangiz ham ya to'liq chiqish kerak. Masalan, bu yerda endi ikkala tomonda ham alamin deb ikkala tomonda ham burun undoshi bor qiyin. Masalan, rahimni aytaylik. Hi hi hi. Mana shunday burunni ishtirokisiz aytish kerak. Yoyiman degani. Demak, al-alamin kalimasida mana shunday, ya'ni demak, burun ishtirokisiz aytilishiga e'tibor berish kerak. Mana shu burun undoshi bilan tugallangan oyatlarda yana bitta narsa, mana ayniqsa nun, ayniqsa nunda bularda burundan chiqadigan tovushni burundan chiqib ketib olishiga imkoniyat berish kerak. Masalan, vaqfda al-alamin nun eshitilmadi. Al-alamin mana endi nun eshitiladi. Nega desa, labni, tilni mahrajga urgandan so'ng tovush burundan chiqib ketib ulgish kerak. Ana shunga e'tibor berishimiz kerak. Shunda nun eshitiladi. Bo'lmasam ar-rahmanir rahim yo'q. Mim bormi yo'qmi bilmay qoladi. Shuning uchun nunni to'liq aytishimiz kerak. Mimda ham xuddi shu narsa bor. Ar-rahman, ar-rahmon deydi. Omma odamlar ko'pchiligida omma odamlarimizda ar-rahmon yo'q. Ar-rahman aksincha ro yo'g'on o bilan mim ingichka a bilan aytiladi. Ar-rahman, ar-rahmanir rahim. Ar-rahmanir rahim nini cho'zmaslik kerak. Bevosita roga ulashimiz kerak. Rahimni ko'p odam rahim deydi. Bu ham xato. Ar-rahmanir rahim. Ikkala hani bir-biriga mutanosib bir xilda aytishga harakat qilishimiz kerak. Keyingi oyat Maliki, buni ham ko'pchilik Maliki deb aytadi. Yo'q, bunda ham istifola bilan Maliki, Maliki. Bu so'zda yana ko'pchilikda uchraydigan xato shu lamni kasrasi qolib ketadi. Maliki, Maliki deydi. Maliki yo'q, lamdan keyin kasra aniq chiqsin. Maliki, Maliki. Yawmiddin, Yawmiddinda ko'p odam Yawmiddin deydi. Yo, Yawmiddin. Yaw, ya'ni aniq aytasiz. Undan so'ng vavni aynan labni cho'chchaytirib, vavni bundoq qo'lga tutgandek bir mustahkam e'tibor bilan talaffuz qilasiz. Yaw, yaw, Yawmiddin. Ad-din so'zida ko'pchilik dalni taga aylantirish holatlari bor. Maliki yawmiddin deb qo'yadi, ala shoshilib. Yawmiddin dalni yonki birinchisini yawmiddin deyishadi. Yo'q, ikkalasi ham bir xilda jarangli dal bo'lsin. Yawmiddin
Yevmiddin. Hop, mana shunda inshaalloh bu oyatlarni to'g'ri o'qigan bo'lamiz va Rasul akram alayhisalotu vasallamdan o'rganib ta'lim berib kelinayotgan holatda qiroat qilgan bo'lamiz. Rasul akram alayhisalotu vasallam aytganlar, Alloh Qur'onni xuddi nozil bo'lgandek tilovat qilinishini va ohang bilan tilovat qilinishini xush ko'radi deganlar. Alloh hech bir narsani ohang bilan go'zal tarzda tilovat qilinayotgan Qur'onni tinglagandek tinglamaydi deganlar. Shuning uchun biz Qur'oni Karimni o'qir ekanmiz, buni Robbul olamin Alloh subhanahu va taolo o'zi tinglashini alohida yodimizda tutishimiz kerak va bunga e'tibor berishimiz lozim. Rasul akram alayhissalotu vasallamning sahobalari hammasi 7 yashar, 15 yashar bolalar bo'lmagan. 7 yoshdan 70 yoshgachasi bo'lgan. To'g'ri, ko'p arab bo'lgan, hammasi deyarli arab bo'lgan, lekin arab bo'lmaganlar ham bo'lgan. Suhayb Rumiyga o'xshash, yana Salmon Farsiyga o'xshash. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sizlar xohlagancha o'qiringlar demaganlar, balki o'zlari o'qib ta'lim berganlar va sahobalarga mana shunday o'qishni, mana shunday o'qiydigan kishilardan o'rganishni tavsiya qilganlar. Bir hadislarida aytganlar, kim Qur'onni xuddi nozil bo'lgandek o'qimoqchi bo'lsa, Ibn Ummu Maktum, ya'ni Ibn Ummu Abd, ya'ni Abdulloh ibn Mas'udning qiroatida o'qisin. O'shandan o'rganib o'qisin. Ya'ni Ibn Mas'ud Qur'onni nozil bo'lgandek barra, ana shunday yashnagan yangi holatida tilovat qiladi deganlar. Boshqa bir hadislarda Ibn Mas'ud va Ibn Kab yana bir qancha sahobalarning ismlarini aytib sanaganlar. Sizlar Qur'onni mana shunlardan o'rganinglar. Qolgan sahobalar ham arab edi. Ular ham albatta durust tilovat qilishardi, lekin tilovat Qur'on tilovatida mana shunday nozik jihatlar borligi, bunga e'tibor berish lozimligidan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Qur'onga mohir sahobalardan Qur'on o'rganishni alohida mu'min musulmonlarga, sahobalarga ta'kidlardilar. Siz bilan bizning mana bu harakatimizda ham mana shu holat bor. Inshaalloh bu harakatlarning har bir ibodat, har bir savob, har biri ajr bo'ladi. Endi mazkur 3 oyatni takroran o'qib qo'yamiz. Yana bir oyatni qo'shib qo'yaylikmi? Sig'adimi vaqtimiz? Bo'lmasam yana bir oyatni qo'shib qo'yamiz. Keyingi oyat. Endi mana shu 3 oyatni haqida yana bir to'xtalib qo'yay. Ba'zi bir ustozlardan naql bor. 3 oyatni bir nafasda o'qish. Alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim maliki yawmiddin deb vaqf qilinadi bir yo'li. Bu ham ba'zi bir ustozlardan naql qilingan, lekin bu borada alohida bahs ham bor. Inshaalloh vaqt soat kelib bu mavzuni yana alohida yoritarmiz. Rasul akram alayhisalotu vasallamning aksar qiroatlari, odatiy qiroatlari oyat-oyat qilib o'qish bo'lgan. Ba'zan mana shunday bir-biriga ma'no jihatdan, mazmun jihatdan o'ta bog'liq bo'lgan oyatlarni qo'shib o'qib, shunday o'qish ham joizligini ko'rsatganlar. Lekin odatiy qiroatlar bu oyat-oyat o'qish bo'lgan. Shuning uchun biz bu Fotiha surasining oyatlarini mana shunday o'rganyapmiz. Shu bilan birga biz, masalan, shaxsan men ustozlarimdan olgan ijozam, ustozlardan olgan naqlim oyatma-oyat o'qish. Faqat ikkita joyda oyatni, ikkita uchta joyda oyatni ulab o'qish ta'limini olganmiz. Qolgan hamma joylarda oyatlarda to'xtab o'qishni ta'limini olganmiz va bizga omonat mana shu narsani boricha yetkazish. Biz oyatma-oyat o'qib ta'lim oldikmi? Mana shu bo'yicha yetkazishga mas'ul bo'lamiz. Lekin joizmi, joiz emasmi desa, joizligi joiz. Lekin bizning sanadimizda, bizning ustozlardan olgan ta'limimizda oyatlarni alohida-alohida o'qish uslubi qo'llangan. Qiroat imomlarining eng buyuklaridan Imom Doniy, Imom Shotibiy, Imom Jazariylar har oyatda vaqf qilishni ustun bilganlar. Mana shuni afzal deb aytganlar. Imom Doniyning gaplari bor, uzundan-uzun bahslarini aytgandan keyin aytadiki, lekin hammasidan ham ko'ra menga Nabiy alayhissalotu vasallamning sunnatlari mahbub. Kim nima desa desin, menga payg'ambarimizdan sunnatlari mahbub. Shuning uchun men har oyatda to'xtab o'qiyman degan imomi
Abu Amr Ad-Doni rahmetullahi aleyh. İmam-ı Doni İmam-ı Şatibilerinin ustazlarından buladı. Bu kıraat imamlarının en büyüklerden hesaplanadılar. Şunun için biz ayet mi ayet oktab, oktab vakıf kılıp okuyabımız. Bu barada hılaf kılıp tartışmazlık gerek. Muhimi ikilası ham caiz. Ustazdan kaysını örgendiyiz. Kaysını talim aldıyız. Şunu okuyun. Bana şu doğru buladı. Bana ustazım şuna okuyanız seninki daha doğru deyiş. Umumən bu ilmge ham, sünnetge ham zid. Bir rivayet kelada hazır men tahricini, mənbəsini islarma yapman. Lekin rivayetinde hikaye şundak ki, İbn-i Mesud raziyallahu anhu ayrım sahabalar bilen ayetlerinin adadı xüsusu da yukarı ayetkenimizdik tartışıp kaladı. Ya bu yedi ayet var, bu yedi ayet yok, deyip tartışıp kalışadı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın huzurlarına gelişadı. Mesela hal kılış üçün. Yeşikban Hazreti Ali raziyallahu anhu ekeller. Hazreti Ali raziyallahu anhu'ya nima masalada kelganlarini aytishadi. Shunda Hazrat Ali roziyallohu anhu Rasul akram alayhissalatu vasallamning huzurlariga kirib, qaytib chiqib aytadilarki, payg'ambarimiz alayhissalatu vasallam aytibdilar: "Kimga qanday o'rgatgan bo'lsam, shunday o'qisin. Va bilib qo'yishsinki, sizlardan oldingilar Robbilari tomon, Robbi Alloh tomonidan yuborilgan kitoblar ustida tortishib halok bo'lishdi. Sizlar halok bo'lmanglar, tortishmanglar. Kimga qanday ta'lim bergan bo'lsam, ana shunday o'qisin." deb buyurdilar deb Rasul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın emirlerini İbn-i Mesud raziyallahu anhu'ya Hazreti Ali yetkazganlar. Mana şu nasihat hammamızga tegishli. Bütün ümmetge tegishli. Ustazdan, ustaz bo'lgan da ham, ana shunday Rasul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ga sanadi muttasil bo'lgan. Bu borada yeterli malakaga ega bo'lgan ustazdan qanday o'rganyapsiz? Mana şu ta'limni ushlaysiz, mana şu afzal bo'ladi. İkalasi ham bor. Oyatlarni alohida o'qish ham bor, qo'shib o'qish ham bor. Alohida o'qishni masalan ko'pchilik qiroat imomlari afzal deb biladi. Biz ham mana shuni afzal deb bilamiz. Faqat sanoqli oyatlardagina keyingi oyatlarga qo'shish ta'limi bor. Bu haqida inshaalloh o'rni kelganda to'xtalamiz. Hozircha mana shu ma'lumot kifoya. Keyingi oyat keyingi safarga qo'yaveraylik-a. Xo'p, endi uchala oyatni butun yana bir bor o'qib qo'yamiz. Bu demak uyga vazifa deb qabul qilinadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من أقيان ده كتمك تكرار لابتر شيلر ممكن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صدق الله العظيم دمك من شو آيات لارنا yotlaganlarimiz, yotlamaganlarimiz yotlab olamiz. Yotlaganlarimiz agar qiroatimizda kamchiliklar bo'lsa, ularni to'g'rilab, mashq qilib, hozir o'rganganimizdek saviyaga olib chiqishga harakat qilsak, inshaalloh kelgusi suhbatimizda, kelgusi darsimizda sura Fotihaning fazilatlari haqida to'xtalib, undan so'ng suraning qolgan qismini o'rganamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomi yo'lida qilayotgan har bir harakatimiz, har bir sakanatimizni Alloh ajru savobli qilsin, o'zi oson qilsin. Yana bir narsani men qiroat imomlarini nasihatlarini, o'sha Imom Doniyning gaplari, Ibn Jazariy ham ta'kidlaganlar. Mana shuni ta'kidlab qo'ymoqchiman. Wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakkih degan. Tajvidni ijrosi, adosi bilan uni ado etmay tark etishni orasida jag'ning mashqi bor xolos degan. Ya'ni kim jag'ini ishlatib mashq qilsa, u egallaydi. Modomniki tabiiy nuqson yo'qmi? Egallaydi. Faqat birovning tili yaqinroq keladi, mashqi ozroq bo'ladi. Mashg'ulot ozgina mashg'ulot bilan egallaydi. Yana kimdir ko'proq mashg'ulot bilan egallaydi, lekin bu birov qilib, birov qila olmaydigan ish emas. Qur'oni Karimni Alloh va laqad yassarnal Qur'ona lizikr fa hal min muddakir degan. Biz Qur'onni eslatma olish uchun oson qilib qo'ydik. Mana shu oyatni tafsirida Qur'onni o'rganishni eslatma oson qilib qo'ydik deb ham tafsir qilinadi. Demak, Qur'onni Alloh
o'rganishni oson qilgan. Faqat bizdan qunt kerak, biroz mehnat kerak. Mana shuning o'zi alohida savob bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytganlar, Qur'onni mohir mahorat bilan o'qigan kishilar farishtalar qatorida maqomga ega. Qiynalganlar esa o'qiganiga alohida savob, qiynalganiga alohida ajr oladilar deganlar. Shuning uchun bu boradagi har bir harakatimiz avvalo ajr savob, oxiratga daraja. Shu bilan birga bu kimdir qilib kimdir eplolmaydigan ish emas. Har birimiz qilishimiz mumkin, faqat kimgadir biroz osonroq, kimgadir biroz ko'proq mehnat talab qilinadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi yor madadkor bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Kelgusi suhbatda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.